mashinani boshqarayotgan hurmatli haydovchilarimizni diqqatiga gapirmoqchimiz. Ey hurmatli haydovchi, oddiy ko'chada yayov yurgan inson ham sizga o'xshagan inson ekanligini esingizdan chiqarmang. Go'yoki mashinani boshqarayotgan haydovchi undan yaxshi odam yo'qdek o'zini his qiladi. Undan zo'r odam yo'qdek o'zini his qiladi. Alloh subhanahu va taolo bugun shu markabni sizga nasib qildimi, ertaga olib qo'yishlikka ham qodir bo'lgan zotdir, esingizdan chiqarmang. Mol dunyoni qo'lga kiritgan bilan yoki mashinani boshqarayotgan bilan yoki o'sha qimmatbaho mashinani sotib olishligingiz bilan boshqa insonlardan hech qanday farq qiladigan jihatingiz yo'q. Buni yaxshilab bilib qo'ying. Faqatgina u odamga Xudoy taolo mol dunyoni kamroq bergan, sizga Alloh subhanahu va taolo mol dunyoni ko'paytirib berdi. Bu bilan Alloh aybdor emas. Nima demoqchimiz? Podshohning amri vojib ekanligini esimizdan chiqarmaylik. Ya'ni qabul qilinayotgan qarorlarga rioya qilishlikka biz majburmiz. Ey hurmatli haydovchilar, 70 bilan yurgin degan belgi bormi? 70 bilan yurishlikka majbursiz. 100 tezlikda yurgin degan xo'p belgini ko'rdingizmi? Albatta shu 100 bilan, ya'ni tezligingiz boyatki 100 bo'lish kerak. Agar bordi-yu o'sha qoidaga rioya qilmas ekansiz, xiyonatkordan boshqa narsa emas. Bugungi kunda ming afsus, o'zboshimchalik qilib, markablarni mingga qo'yib haydab, qonun va qoidalarga rioya qilmasdan, rahbarlar va boshliqlarni aytganiga quloq solmasdan va natijada 4, 5, 6, 10 odamni hayotiga zomin bo'layotgan qo'shtirnoq ichidagi haydovchilar qiyomatda Allohning huzuriga borganda nima deb javob berishadi? 2022-yilda agar statistika ma'lumotga qarab gapiradigan bo'lsak, aynan uni sanog'ini aytishlikka men hozir ojizman-ku, illo juda ham ko'p holatlar mana shu avtohalokatning orqasidan qancha begunohlarni dunyodan ko'z yumganligi bu nahotki biz bilan sizni qiziqtirmayaptimi? Axir bevaqt dunyodan ko'z yumganni mo'rg'ak farzandlari otam keladi, onam keladi deb ota-onani yo'lini poylab turganini nahotki biz his qilmaymizmi? Biz mashinani boshqarayotgan chog'imizda 4 ta odamni bir manzildan olib boshqa bir manzilga olib borib qo'yish jarayonida axir u bir qop kartoshka emas yoki u bir qop piyoz emas. Axir u Alloh subhanahu va taolo yaratgan insonning farzandi ekanligi va uning xonadonida uning farzandlari uni kutayotganligini nahotki shunchalik o'zimizni yo'qotib qo'ydikmi? 4 ta g'ildirakda yuradigan markabni mingga qo'yib, mayli o'zingizni shujoatingiz bilan olgandursiz, o'zingizni xatti harakatingiz bilan olgandursiz, o'zingizni pulingiz bilan olgandursiz. Balkim u markab meni markabim, men xohlaganimdaqa uni boshqaraman deyishingiz mumkin, lekin siz bunday deya ololmaysiz. Bu gapingiz xato. Qoida va qonunga rioya qilishlikka majbursiz. Tez yurishlik natijasida kimlarnidir bosib dunyodan ko'z yumishiga hissa qo'shyapti. Tez yurishlik, tez boshqarishlik natijasida axir bir falokatga uchrab, daraxtga borib urib, yo'ldan chiqib yoki bardiyorga urib yoki oldidan qarama-qarshi kelayotgan mashinaga urib, natijada axir
o'nlagan odamlarni dunyodan ko'z yumishiga, nahotki musulmonni qoni daryo bo'lib oqsa-yu biz befarq bo'lsak, nahotki begunoh shaxslar dunyodan ko'z yumsa-yu har birining orqasidan 4 tadan 5 tadan 10 tadan farzand yetim qolsa-yu biz befarq bo'lsak, bilib qo'ying, Alloh subhanahu va taolo markabni ham, Alloh subhanahu va taolo va sizning markabingizga minadigan yo'lovchi ham omonat ekanligini esingizdan chiqarmang. Agar siz bu omonatga xiyonat qiladigan bo'lsangiz, qiyomatda Alloh subhanahu va taolo peshonangizga munofiq degan tamg'a bilan qabrdan tiriltirishligini esingizdan chiqarmang. Esimizdan chiqarmaylik. Hammamizga ham tegishli bo'lgan gap. Menga ham, sizga ham, va hokazoga ham. Kimki markab boshqarar ekan, boyatki Xudodan qo'rqsin. Boyatki u markab 4 ta g'ildirakni ustida yurganini unutmasin. Boyatki qonun va qoidalarga rioya qilishsin va mu'min musulmonlarni, vatandoshlarimizni bevaqt dunyodan ko'z yumishligiga hissasini qo'shmasin. Alloh subhanahu va taolo barchamizga tavfiq va hidoyat bersin.